farzandlarimizni kuchli qiladigan, shujoatli qiladigan, dangasalik va boqimandalikdan ularni asraydigan narsa Alloh taoloning zikri. Parvardigor olamni eslash qalbga quvvat, jismga madad beradi. Parvardigor olamni zikri. Afzalu zikr kalamulloh. Zikrlarning eng buzurgi Allohning kalomi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Qalblarga xotirjamlik beradigan bu Allohning zikri. Insonni baquvvat qiladigan Allohning zikri, sabrga o'rgatadigan bu Qur'on, oliylikka yetaklaydigan bu Qur'on, ulug'likka yetaklaydigan bu Qur'on. Payg'ambar alayhi salatu vasallam eng qiyin paytlarida, mukammal muammoga tushgan paytlarida Hazrat Rasuli Akram alayhi salam Qur'on o'qirdilar. Eslaylik. Badrni eslaylik. Mingta Qurayshning zavardast, to'la qurollangan, tish tirnog'igacha jangchi bo'lgan mingta askari bilan 300 ta madinalik inson. Qurol o'ziga yarasha, sharoit o'ziga yarasha, sovutlar deyarli yo'q. Bitta ot, 70 ta tuya, qolgan hammasi piyoda. Payg'ambar alayhissalom tun bo'yi namoz o'qib Qur'on o'qidilar, tun bo'yi. Xudodan so'radilar. Iltijo qildilar. Sahobalar nima dedilar? Payg'ambar alayhissalomning ridolari yaktaglari yelkalaridan tushardi, qaytib yelkalariga qo'yardik. Tun bo'yi duo qildilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Xandaq g'azotida Baqat alayhimul ardu bima rahbat. Xandaq g'azoti. Butun arablar jam bo'ldi. Ichkaridan munofiq yahudiylar chiqdi. Oqibat nima bo'ldi? Musulmonlar oraga qoldilar. Dusaraga, ikki tog' darasiga qolib ketdilar go'yoki. Payg'ambar alayhissalom tun bo'yi namoz o'qidilar. Tun bo'yi Qur'on o'qidilar. Alloh taolodan so'radilar. Har bir mavqif xuddi shunday. Har bir o'rinda xuddi shunday. Qur'on odamiy zotga kuch, quvvat, himmat, shujoat, g'ayrat beradi. Allohning kalomi bitmas, tuganmas kuch quvvat manbaidir. Xuddi shuningdek, Allohning zikri bilan bo'lish, tilimizda hamisha Allohning zikrini qilib yurish bizlarga kuch quvvat beradi. Muhaddis olim Abdurrazzoq Sanoni o'zlarini musnadlarida, Ibn Moja rahmatullohi alayhi o'zlarini sunanlarida Abi Salama ibn Abdurrahmondan rivoyat qiladilar. Qala jalasa Rasulullah sallallohu alayhi va sallam zata yawmin fa akhadha udan yabisan fa hatta waraqahu thumma qala inna qawla la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah tahuttu al-khataya kama tahuttu waraqu hadhihi shajarati ar-rihu. Hazrat Rasulullah bir kun o'tirgandilar. Qo'llariga bir qurigan shoxchani oldilar. Shoxcha barglari bilan qurigan. Payg'ambar alayhissalom o'shani silkitdilar. Hamma barga tushdi. Hazrat Rasululloh aytdilar, eslab qolinglar. La ilaha illalloh, wallohu akbar, subhanalloh, walhamdulillah. To'rtta kalima. La ilaha illalloh, wallohu akbar, subhanalloh, alhamdulillah. To'rtta kalima. Kimiki mana shu so'zlarni aytsa, mana shu shoxning bargi to'kilganidek gunohlardan forig' bo'ladi dedilar. Bir silkitganimga mana shu shoxchani barglari to'kildi-ku dedilar. Kimiki la ilaha illalloh, Allohu akbar, subhanalloh, walhamdulillah deb aytsa, uning ham gunohlari shunday to'kiladi deb payg'ambar alayhissalom aytib, sahobalariga qaratib, ey abardardo, ajal bilan seni orangda to'siq tushmay turib mana shu duolarni o'rgangin va bilgin, Alloh nazdida ajru savobi boqiy bo'ladigan amallar mana shulardan iborat. Ular jannat xazinalaridan bir xazina deb payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar. Abu Salama ibn Abdurrahmon sahoba ikrom aytadilar, kim Abu Dardoni ko'rardim. Abu Dardo bu zikrlarni juda ko'p aytardilar. Hatto ko'rgan odam bu odam boshqa so'zni aytishni bilmasa kerak deb aytardi. Abu Dardo radhiyallohu anhu mashriq va mag'ribni kezdilar.
fotihlar bilan birga bo'ldilar. Umar radhiyallohu ta'ala anhuning qo'shinlarining sardorlaridan va sarkorlaridan edilar. Alloh subhanahu va taolo u kishini rahmat qilib rozi bo'lgan bo'lsin. Farzandlarimizga Allohning zikrini o'rgatishimiz kerak. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Muru avladakum bis-solati lisab'a. Nima degani bu? 7 yoshga farzandlaringiz to'lsa nima qiling? Muru namozga buyuring. Namozga buyuring. Payg'ambar alayhisalom aytmadilar: "Hoy bola, 7 yoshga to'ldingmi namoz o'qi" demadilar. Ey ota-ona, ey bolalarga qarab turgan odamlar, farzandingiz 7 yoshga to'ldimi, unga namozni o'rgating. Halol va haromni o'rgating, chap va o'ngini o'rgating, Xudodan qo'rqishni o'rgating, savob amallarni o'rgating, millatni, jamiyatni, xalqni va jamoatni unga eslating. Joy namoz ustiga chiqsin u. Holi bola yotaversin. Hali bu yosh, mayli endi. 20 yoshga to'lgandan keyin, 22 yoshga bo'lgandan keyin o'tganni, o'rog'ini, ketganning ketmonini olgandan keyin Xudodan qo'rq, namozga chiq. Bu bolam bizni yomon qiynayapti deymiz. Ammo o'zimiz ekmagan yerdan hosil urmoqchimiz. Qadamagan urug'imizni biz nima qilmoqchimiz? Boshog'i bilan olmoqchimiz. Bundoq bo'lishi mumkin emas. Payg'ambar alayhissalom boshidan boshladiyaptilar. Farzandlarimizni Allohdan qo'rqishga, Parvardigor olamning lutfu marhamatidan umidvor bo'lishlikka, o'tgan xatolarni qaytarmaslikka va pesh qadam namuna va andozalardan foydalanishlikka o'rgatmog'imiz darkor. Imom al-Buxoriy rahmatullohi alayh Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bu hadisni rivoyat qiladilar. Hargiz kechmaydi. Bugun boshlaylik ilmga o'zimiz yondashuvni. Endi men hech narsa bo'lmadim, sen bo'lgin degan gap bu xato gap. Yo'q, men ham qilyapman bolam. Men ham o'qiyapman qo'limdan kelgancha. Men ham o'rganyapman. Senga imkoniyat kengroq, kattaroq, sen o'qi deish kerak. Men bo'lmadim. Ha, ota izingizdan boraman. Siz bo'lmagan bo'lsangiz, sizdan o'tib ketish endi menga noqulay. Johilligicha qolaveradi shunday qilib. Yo'q bolam, men ham qilyapman, o'qiyapman. Bizlarni qiynalayotganimizni ko'rib bolamiz o'qish kerak. Otam qiynalayaptilar, zehnlari olmayapti. Menga zehn yaxshi-ku. Deyish kerak. Biz men bo'lmadim. Siz bo'lmagan bo'lsangiz, men ham bo'lmasam hech narsa bo'lmaydi endi. Nima bo'libdi? Bitta odam emas, ikkita odam bo'lmas bo'lmasak. Yo'q. Bolam men ham harakat qilyapman. Ko'ryapsan, ertakech o'qiyapman. Yostig'imga ham kitob. Stolimning ustida ham kitob, xontaxtaga ham kitob, osib qo'yilgan ham kitob. Harakat qilyapman, bolam. Lekin senga imkoniyat bor. Ko'ryapsan, qiynalyapman. Lekin har kun bir qator yodlayapman, lekin senga 5 qator yodlashga imkoniyat bor. Biz o'zimizni chetga olamiz, o'zimizni barcha mas'uliyatlardan xoli qilamiz, boshqadan talab qilamiz. Bu qanaqa gap? Undoq bo'lmaydi. Gap bilan bo'lmaydi. O'zimiz namuna bo'lmog'imiz kerak, darkor, undan keyin farzandimiz namuna bo'ladi.